Assalomu alaykum. Qaysi tomonga ekan? Men bunaqa mashinalarga o'tirmayman meni. Nimaga? Chiqavering. Men bunday такой mashinada o'tirsam, bosar tusarim bilmay qolaman-da. Ay, yo, bexijolat chiqavering, chiqavering. Yo'lim bo'lsa olib ketaman. Yo'q, ey. To'g'riga, to'g'riga. Chiqavering, bexijolat. Siz ana Sardor Bekmurodovmidingiz? Ha, o'shaman. Menimcha, meni sevib qolgan. Ishqilib, basharam chiroyli turibdimi? Oynadan qarayapti. Bugun meni baxtim ochiladi. Sevmasa to'xtarmidi? Issiqda chiqyapsiz? A? Issiqda chiqyapsiz bundoq ko'chaga. Men issiqni yaxshi ko'raman. Agar uchrashuvga chaqirsa, nozlanaman. Yo'q, yo'q deb turaveraman. Aniq meni sevib qolgan. Endi arziymanda, basharam ham sevgili basharada. Ey xola. Qayerga tushasiz? Kim? Kimni xola deyapsiz? Endi men xola deysiz, ebe? Hali men qiz bolaman, ebe. Endi xola deganingizga qarang. Uzr, uzr. To'xtang! To'xta! Mashinang boshingdan qolsin. Ya nima? O'zing ham bir tiyin, qo'shiqlaring ham bir tiyin. Xola deganing uchun puf, senga. Voy, To'xtat mashinani. Voy, qizishmang, voy. Yo, men tushaman, xolaymish. Yo, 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 men bilmay aytib yubordim. Ko'zingiz ko'r ekan sizni. Xola deydi. Xolangiz topib oling. Ochilmayapti mana eshigingiz. Men nima qildim hozir? Odamlarga yaxshi gap qilib bo'lmay qolibdi. Buncha injiqsan, obbo.